Vay opajonim, zo'r bo'ldi kelganingiz. Shunaqa xursand bo'ldim. A sog'inib ketdim-de. A jigarim sizlarda men qilsa ham sog'inaman. A borm, kelmasam bormaysizlar ham. Bolalar yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Kuyov yaxshimi? Ha, yaxshi. Bolalar ham yaxshi, kuyovingiz ham yaxshi, men ham yaxshiman. Xullas. Kuyovingizni topar tutari yaxshi, ko'z tegmasin. Yaqin kunlarda men haydab yurgan Cobalt'ni sotib, menga trekkera bermoqchilar. Vay, qanaqa xursand bo'ldim, iloyim. Niyatingga yetsin, meni jonim. Qaqqasan, hay-haylab ketyapsan, seni menga qara. Bu nima turish? Hay-haylab? Nima degani u? Semirib ketyapsan degani. Nima degani bu? Qara. Baqbaqalaring chiqib ketibdi. Sal o'zingga qarasang bo'lmaydimi, sen jonim? Eringni qara, 20 yoshli yigitdek qotmagina, 40 yillama bo'p. Shu eringga mos ayol bo'lgan. Bunaqa mastini oldi. Endi uchta bola tuqqandan keyin semiradi-da. Mana shu o'ylashing xatolik ekan. To'rtta bola tug'ganlar ham o'ziga qarab, qomatiga qarab yuradi. Shunaqa ayollarni bilaman. Sen ham o'zingga qomatingga qaragan. Nafsingni tiy, nonni yema, parhez qil. Ertaga toparman tutarman eringdan ayrilib qolasan. Voy, tavba qildim, opa. Uchta bola bilan qaqqa ketadi. Uchta bola tug'ib qo'yganman. Voy. Ha, uchta bola tug'ib qo'yganman deb o'zingga ishonmagin, seni jonim. Nechta tug'sang ham erkak kishiga qomati chiroyli ayollar yoqadi. Ko'cha to'la bunaqa ayollar. Shartda ikkinchi xotin qilib uylanib olsa nima qilasan? Qo'lingdan nima keladi, ha? To'g'ri, bolalariga ham tashab qo'ymas. Ammo ikkita xotin qilib olsa nima qilasan? Ha? Shuni ham o'yladingmi? Umuman xayolimga kelmagan gaplarni gapirasiz, opa. Yuragim g'ash qilib qo'ydingiz. Jigarim bo'lgandan keyin de ichim achishadi-de. Seni o'zingga qara, parhez qil. Apetni zallariga bor. To'g'ri ovqatlan. Ancak bu mesela hulini aylan yugur her gün ertelep durur. Vay, hulim ama. Dengesin. Şuna iyi, iyi deyip simirip gitsin. Kup ayolu şuna özge karamaydı. Kim eri ikinci katın kıvaladı. Dadasi, qarang. Siz yaxshi ko'radigan pirog pishirdim. Yeysizmi? Dadasi. Dadasi. Nima? Qahva damlaymi? Birgalashib pirog bilan qahva ichamiz. O, baraka top ko'r, birpas jim o'tirgin. Namuncha chug'ur-chug'ur ko'rasan, ha? Sal dam olishga qo'yasanmi, yo'qmi? Men nima qildim? Mingilli yurib boshim ortvardi. Shu yishda boshqa darding yo'qmi? Toba, dadasi, men sizga mehribonchilik qildim. Mehribonchilik ham yoqmay qopti-ya odamlarga. Kerak emas bunaqa mehribonchiligingni. Mehribonchiligingdan o'lgardim. Mana. Mana xonandani qaragin. Yanishmasam yoshi bir 50 lardan oshdi-yu. Hali ham yosh qizlardek ko'rinadi. Qomatini qara. O'sha avvalgidek. Nima balo? Bu xonandani muzlatib qo'yishganmi? Yoki yoshartiradigan dori ichganmi? Ha? Ha, nima bo'ldi? Gapim yoqmadimi?
Umida. Ha. Haliga kassir qizni ko'rdingmi? Sendan ancha yosh ko'rinar ekan. Sen bo'lsang nuqul singlim, singlim deb yurasan. O'sha kassir qiz avval menga o'xshab 3 ta bolani tug'ib qo'ysin, keyin gaplashamiz. Atiga bittagini qizi bor ekan, xolos. Gap unda emas. O qiz o'ziga juda e'tiborli ekan. Tushunmadim. Siz hozir meni besuni qaysan demoqchi bo'ldingizmi? Balkim shunaqadir. Xullas. O'zingga e'tibor bersang bo'lardi. Alo? Alo? Alo, assalomu alaykum. Biz sizga sog'lomlashtiruvchi va ozdiruvchi turli xil mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Telegram kanaliga ulanganmisiz? Ha, haligi ayollarni ozdirish uchun dorilaringiz bor ekan sizda? Albatta. Ism sharifingiz, yoshingiz nechida, vazningiz qancha? Ismim Umida. Familiyam Sultonova. 35 yoshdaman. Vaznim 80 kilogram. Men hozir bu mahsulotni sizga Telegramdan tashlab qo'yaman. Ha, albatta. Xuddi shu nomerga tashlab yubora olasizmi? Bizda narxlar turlicha. Albatta, qimmatroq mahsulotlarimizning effekti ham shunga yarasha bo'ladi. U qanday bo'ladi? Ha, bo'ldi. Mana keldi. Bilasmi, meni puli umuman qiziqtirmaydi. Agar buyurtma bersangiz, bizda shahar ichida yetkazib berish xizmati bepul. Faqat natijasi yaxshi bo'lsa bo'ldi. Xo'p, rahmat. Azim. Kim? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Mana buyurtmas. Savollaringiz bo'lsa, telefon qilaverasiz. Ha, mayli. Rahmat. Sabinaxon. Qarang, har doim sochlarimni chiroyli qilib qo'yasiz. Qoshlarimni bo'yab, terib qo'yasiz. Kipriklar ekasiz. Lekin nimagadir baribir o'zimga yoqmayman. Qanaqadir chiroyli bo'lib ochilib ketmayman-a. Go'zallashish shunaqa ham qiyin. Voy, opajon, nega unaqa deysiz? O'z shunda ham go'zalsiz. Lekin opajon, yosh o'tgan sarin ajinlar paydo bo'lishi boshlaydi. Qovoq atrofida ajinlaringiz bor mana, peshona atrofida ajinlar bor. Lekin buni ilojini qilsa bo'ladi. Qanaqa qilib qilsa bo'ladi? Botoks fillerlar haqida eshitganmisiz? Ha, ularni eshitganman, lekin hali o'zimga hech ham qo'llab ko'rmagandim-da. Hozirda
yosh ayollar shundan foydalanishyapti. Hozir yosh katta ayollar ham qizdek bo'lib olishyapti. Sizga ham shuni maslahat beraman. U qancha turar ekan u? Taxminan 500 dollarlar atrofida bo'lsa kerak. 500 dollar. O'ylab ko'rishim kerak-da. O'ylab ko'rish kerak. O'ylab ko'ring. Umida. Voy, hech kim yo'qmi? Umida? Nega yamsin? Voy, opa, sog'mi? Voy, Umida, yaxshimisan? Anqa, paltiz yechib turibman hozir. Voy, to'xta. Voy qiz, nima qildi yuzingga? Baqki. Voy, yuzingga nima qildi? O'tirmamindo? Kech salonga boruvdim. Botoks qildiruvdim. Yana nimadirlar qildi bilmadim. Allergiya beruvardi shekilli. Uni ustiga dori ichyapman. Qanaqa dori yana? Olsam tezroq oziy dedim-da 3-4 ta firmani dorisini birdaniga sotib oldim. Keyin o'shalarni ichyapman. Parhez qilyapman. Olma sirkasini ham bir İki mahal içiyorum bir kunda. Vay bunu mı kıyanın? Cinli pinli bulup koymadın mı sinlem? Koyunum aynı şey tuttu. Ha az iş gereken de duç giyen firmanın doğrusunu içip gete verirsen mi? Ama da vıraç bor, diyetolog bor. Ha onlar bile maslahat kıladı. Ben senge az gün diyen bulsam doğru avukatlengen. Sport bile şugullengen digendim. Kara yüzünü ne kıldın? Yopa. Bu ularni bilmadim. O'zingiz ozgin dedingiz mana, semirib ketganim uchun ozdim. O'zingiz-ku. Bu narsaga tez erishish xato. Asta-sekinlik bilan erishasan. Parhez qilyapman, opa. Ozyapman-ku. Mana yomon emas, 5 kilo ozdim. Sog'lig'inga putur yetmasin, deyapman, singlim. Oy, osopa, masam. Oy. Hazır. Umida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Nangalari? O'zgarib qopsanmi? Erishdimmi? O'zgardim. Topinchi nima o'zgardi? Nabinga nima qildi? Qoshingam o'zgarib qolganmi? Zora kosmetologga borgandim. Botoks qildirdim, filler qildirdim, chiroyli bo'lib oldim. To'g'risini aytsam, labingga ko'rpa chilib qo'ygandek bo'pti. Nima deganingiz bu? Ey, menga qara xotin, yarashadigan ish qilgan xonma. Axir nimaga yarashmaydi? 500 dollarga qildirdim, yarashmaydimi? Shuncha pul ketdi-ku. Nima? 500 dollar deysanmi? Esingni yegamsan, sen xotin? Ha? Men shuncha topdim pulimni, shunaqa bo'lar bo'lmas narsalarga ishlatdingmi? Voy. Yarashsa ham maylinmaydi. Nima? Yarashmayaptimi? Hozir hamma ayollar shunaqa qiladi-ku. Xotinlar ham yosh kattalar. Ey, menga qara. Nima, ular tomdan tashlasa, sen ham tashlaysanmi? Qatisizmi? Esi yo'q xotin. Rahmat, yegandek bo'ldim. Senga pul ishonib topshirgan men ahmoq. To'xta. Ey, bari. Alo. Assalomu alaykum. Biz sizni sog'lom o'stirish firmasidan bezovta qilyapmiz. Siz buyurtma bergan mahsulotlar keldi. Yo'q, men hech qanaqa mahsulot xarid qilmayman. Faqat pulga oldim, hech qanaqa natijaga erishganim yo'q. Kerak emas mahsulotingiz. Kechirasiz, bu mahsulotni siz o'zingiz xohlab buyurtma qilgansiz. Endi olishga majbursiz. Hech qachon. Men shunaqa laqillatib yurdinglar, indamadim. Agar yana bir marta telefon qilsanglar, tegishli idoralarga ariza beraman, bildingizmi? Iste'molchilarning huquqi degan narsa bor. Shuncha aldaganingiz yetadi. Qilmayman unga boshqa.
bari. Menga qaramaydi. Bular qanaqa dorilar? Ozdirishga xizmat qiladi. E'tibor bermang, bu ayollar uchun dori. Bular qanaqa cheklar? To'xta, to'xta. 6 oyga 10 million. Menga qara, esingni yeganmisan? Ha? A shuncha pul qayoqqa bu barakasi uchyapti desam, sen shunaqa bo'lar bo'lmas narsalarga sarflayapsanmi? Ha? Al turli kundagi ishlatgan pullarim hali qolmadi-ku? Nima bo'pti? Haqqim yo'qmi? Muncha pullaringizni minnat qo'yurasiz? Esingni yeganmisan? Menga qara. Tushunmadim. 3 million 5 milyon, 10 milyon. Esini yegan misan, cinni misan sen? Ha? O, bu doğrularını kaç firmada aldın? Senden sonra hemen kaç firmada aldın bu doğrularını? Ana, çekildi rakamı yazılgen o. Kaçsında? Ama sana tek gidi yazılgen. Alo, assalomu alaykum, eshitaman. Va alaykum assalom. Menga qarang, bu o'zi qanaqa firma, a? Ayolim sizlardan har doim qanaqadir dorilar olib iste'mol qilardi. Biz sizga sog'lomlashtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlarni tavsiya qilamiz. O'z sizlarda qanaqadir sertifikatmi, litsenziyami, nima duringlar bormi o'zi? Ha, hammasi bor. Ayolingizni ism sharifini aytib yuboring. Sultonova Umida. Menga qarang. O'zi bu dorilarni ichish tartibini bir tushuntirib aytib o'tasizlarmi? Nimaga mumkin, nimaga mumkin emasligini? Ha? Yo hammaga birdek sotib tashlayverasizlarmi? Biz mahsulotlarimiz narxini avvaldan aytganmiz va uni iste'mol qilish yo'riqnomasini ham oldindan berganmiz. Ha? Ahmoq. Bilib bilmasdan har xil dorilarni olaveradi-da. Menga qara. Meni xona vayron qilasanmi bunaqada? Shunaqa 10 millionlab pul ishlatadimi doriga? Ha? Shuncha pulni havoga uchirdingmi bekordan bekorga? Qani o'zgardingmi? O'zgardingmi, ozdingmi? Ozdingmi dedim. O'zgarlikdan ham yo'q, semizsan, semiz. Ha, yo'tal edi, yo'tal. Masam bo'lmayapti. Umida? Nafas. Menga qara, hazillashyapsanmi? Nafas. Nafasim. Nima bo'ldi? Nafas olmayapsanmi? Oy. Umida, hozir. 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 O'z qo'ng'iroq qilaman doktorga. Iltimos. Doktor, ayolimning ahvoli qanaqa? Ayolingizning ahvoli... Shuni siz, bu ayollar go'zallikda nimalarga qo'l urishmaydi. Turli xil tezda ozasiz, semizlikdan qutulasiz degan har xil guruhlarga kirib, o'shlarning gapiga ishonib, har xil ishlar qilishadi. Endi u guruhlar nima? Ularning maqsadi avvalambor pul undirish. Bir hafta ichida, uzoq bilan bir oy ichida natija sezasiz. Agar natija bermasa, pulingizni qaytaramiz deyishadi. Shu o'ziga mijozi jalb qilgandan keyin, pulingizni olib bo'lgandan keyin, hatto xayr mazli ham nasiya qilishadi. Doktor, ochig'i gaplaringizga unchalik tushunmadim. Gapning dalosi xotiningiz turli xil dorilarni bir barakaga kechgan. Gormon o'zgarishi yuzaga kelgan. Endi
bizi korkutayotgan narsa ish qilib onkologik kasallikka duch kelgan bo'lmasin. Nima? Onkologik kasal? Yo'q, doktor, unaqa bo'lishi mumkin emas. Axir bizning 3 nafar farzandimiz bor. Bular hayoti nima bo'ladi? Yo'q. Afsuski ba'zi belgilar shuni ko'rsatyapti. Siz hech xavotir olmang. Oldin avvalambor tahlil natijasi chiqsin. Ko'raylik. Kibunga qara hammas hal bo'ladi. Siz hozircha ayolingiz oldiga kiring. Xonada bo'lib turing. Tahlillar javobi chiqqandan keyin yana siz chaqirarman gaplashamiz yana. Xo'p. Qaraymi? Xo'p, ish qilib natijalar yaxshi chiqsin. Umid cho'ktirmang. Umid qilamiz hammasi yaxshi bo'ladi. Hozircha siz ayolingiz oldiga kirib turing. Keyin yana siz chaqiraman o'zim. Zarur bo'lganda. Xo'p. Xo'p. Hal tuzalib ketsa, xotiramni xol. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bir daqiqa qaraymiz. Hozir. Doktor, tahlil natijalariga kelganman. Ular tahlil natijalari chiqdi. Lekin sizni xursand qiladigan biror narsa deya olmayman. Ayolingiz turli xil ozdiruvchi preparatlarni ichgan. Yana bir varakaya ichgan. Buning natijasida oshqozon saratoni kelib chiqqan. Endi ayolingizni og'ir operatsiya kutyapti. Şunaqa. Doktor. Tirik qoladimi? Endi avvalan bir umid cho'ktirmang. İnşallah yaxshilikka umid qilamiz. Lekin operatsiya yaxshi chiqqan taqdirda ham bir umr nogiron bo'lib qolishi mumkin. Nima? Nogiron? Endi sizga sabr bersin. Umid uzmang. Seni jonim, bundan ko'ra dombillab, so'mbillab yurganing yaxshi edi. Qanaqa holatga tushding? Naqd ajal og'zidan qaytib kelding. Opa. Ho. Menga oyna olib keling. Oynani nima qilasan? Ozib mamma ko'ray. Ay, ozgansan, ozgansan. Bunaqa ozganing kimga kerak? O'zim bilan, ko'zim bilan ko'ray. Ozib mamma, opa. Ey. Opa. Ho. Nima? Nabijon akam. Ko'rmaydilar. Shu kunlarda ishlari ko'payib ketdimi? Kim keladilar? Bechora singlim. Unga ering uylanib, boshqa ro'zg'or qildi deb qanday aytaman? Kuyovim ham yomon emas ekan. 2 yildan beri singlim xizmatini qila olmasa ham chidadi. Mana oxiri baribir uylanib ketdi. Hozir singlim yotib tur. Men bolalarga qaray, ovqatidan xabar olay. Hozir kelaman, xo'p? Yotib tur.